Assalomu alaykum, hurmatli vatandaşlar. Duolasa mana biz ham kelib oldik. Rossiya Moskvaning Kobay aeroportiga qo'ndik. Kamol nakaga rahmat. Boriga shukr. Shuncha nima qildi, anig'ini bilib. Bemalol qo'rqmasdan ishonib nima qilaveringizlar. Biz ham hozir keldik mana. Tanas vatandaşlar. Hozir pastga nimaga tushdik, metroga. Ertalab qo'ndik soat 5:30 da yurarkan. Qisqasi qo'rqmangizlar. Kamol aka 100% ishonchli odam ekan. Rahmat hammaga. Kamol aka sizga ham rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringizga boshpana. Har doim mana shunday yildi xizmatdan charchamayman aka. Xudo xohlasa xizmatlar bo'lsa